işte tadbirkor mijoz kelganda mijozga talashyapti. Mandan oling, manda 5 ta marza biznes. Men birinchi banga keldi, senga kiyim bordi, mandan oladi, tortishyapti. Borib o'zini qarindi o'sha tog'asini, uning tog'asini olayapti, qisqasi olib kelib, umuman o'sha ko'cha muhokamasini qilyapti. Savdo sotiq ishlarida kishida birinchi navbatda muomala madaniyati bo'lishi lozim, aks holda savdoning barakasi bo'lmaydi. Kuzatuv kamerasida muhrlanib qolgan mana bu vaziyatning yuzaga kelishida esa ana shu muomala madaniyatining buzilganligini ko'rish mumkin. Joriy yilning 2-oktyabr kuni Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanidagi qurilish mollari savdo do'koniga kelgan mijoz ustida boshlangan dahanaki janjal tashqarida mushtlashuvga aylandi. Ma'lum bo'lishicha, mijoz sotuvchi bilan savdolashib turganida boshqa bir do'kon sotuvchisi suhbatga aralashib tortishib qoladi. Mijoz sotuvchilarni tinchlantirib ketgach, kelishmovchilikka barham beriladi. Ammo suhbatga aralashgan sotuvchi tog'asiga telefon qilib holatni bildirgach, janjal yuzaga keladi. Hazillashib tortishib qoldi, xullas ana tog'am yarashilik ko'laring ketyotdi, keyin mazkur holat yuzasidan bo'lib o'tgan muhokama yig'ilishida jahliga erk berish, oshkora zo'ravonlik, jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimaslikning oqibatlari xususida so'z borib, bozor mutasaddilariga tushuntirishlar berildi. Mazkur holat yuzasidan G'uzor tuman ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'limi tomonidan janjal sababchilariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi B bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, hozirda dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Holatdan ko'rish mumkinki, jahlni jilovlay olmaslik javobgarlik va ortiqcha ovoragarchilikka sabab bo'ldi.